Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erkaklarga yoqmaydigan ayollar, erini sevmaydiganlar. Ha, erini sevmaydigan ayollar bu ro'yxatning ikkinchi pog'onasini bezab turadi. Erkak kishi tabiatdan mehr, e'tibor va e'zozga tashna bo'lganliklari bois juftining qalbidagi otashni darrov ilg'ay oladi. Ular romantik bo'lmasalar-da, ammo o'zini jon dilidan sevadigan ayolga hatto jonini berishga ham tayyor. Aniqroq qilib aytganda, sevgi erkak hayotining asosini tashkil etadi. Vaqti kelib, ayol qalbidagi sevgi muhabbat o'rnini farzand mehri band etadi. Aksariyat erkaklar bu fidoyilikni qabul qila olmaydi. Ular oilada eng katta diqqat e'tibor o'zlariga qaratilishini va doimo e'zozda bo'lishini istashadi. Chunki erkaklar ham yosh boladek, yosh bolalar esa hamisha qizg'anchiq va mehrga tashna bo'ladi. Farzandiga o'ta qattiq mehr berib, jufti haqida unutgan ayollar uchun bir kun kelib turmush o'rtog'idan ajralib qolish xavfi yo'q emas. Shu bois ayol kishi oilada doimo mehr muhabbat muvozanatini ushlab turishi lozim. Bu esa har qanday ayolning ham qo'lidan kelavermaydi. Hayotdan noliydiganlar, albatta, doimo hayotdan noliydigan, tund qiyofali va asabiy ayollar erkaklarga yoqmaydi. Chunki bunday ayollar quvvatxo'rlar, ya'ni boshqalarning asabini egovlash evaziga o'zlari rohatlanadiganlar toifasiga kiradi. Ular uchun har doim nimadir kam yoki ortiqchadek tuyulaveradi. Ya'ni baxt ichida ham baxt topolmaydiganlar deb shunday ayollarni aytsa bo'ladi. Bunday ayol bilan yashaydigan erkakka har doim boshqalarning xotini sohib jamol, aqlli va muloyim ko'rinaveradi. Ular vaqti kelsa, albatta xotinim bilan ajrashaman degan gapni hayotlari davomida bir marta bo'lsa ham xayollaridan o'tkazadilar va sal ishlari yurishib, cho'ntaklari qappayishi bilan bu orzuni amalga oshirish payida bo'lishadi. Chunki erkak kishi jismoniy jihatdan kuchli bo'lsa-da, ruhan tez sinovchilar toifasiga kiradi. Shu bois ularga doim qo'llab-quvvatlab, yaxshisini oshirib, yomonini yashirib turadigan ayollar yoqadi. Erkaklar ayol kishining har bir ishda ilhomlantirib turishini istaydi. Uning xatti-harakatidan kamchilik topadigan, nazarga ilmaydigan va loqayd qaraydigan ayollarni jinidan battar yomon ko'radi. Oddiy til bilan aytganda, erkaklar bunday ayollarni bo'g'ib qo'ygisi keladi. Dunyoda bittagina ayol qolganda ham o'ta bilag'on ayollar bu ro'yxatning 3-chi pog'onasini band etadi. Sababi erkak kishi boshiga qilich kelganda ham bilag'on va aqlliligini har narsada pesh qilaveradigan ayol bilan yashashni ma'qul ko'rmaydi. Erkakshoda ayollar qanchalik ularning g'ashiga tegsa, bilag'on xonimlar ham bundan kam emas. Ayolning ha deb aqlini pesh qilaverishi erkak kishi uchun haqoratdek tuyuladi. Shu bois ular go'zal, maftunkor va didli bo'lsalar-da, o'z juftining arzandasiga aylana olmaydi. Dunyoda bittagina ayol qolsa va u o'ta bilag'on bo'lsa, shak shubhasiz erkak kishi bunday ayolga hatto qayrilib ham qaramagan bo'lardi. Bu bilan ayol kishi hayotda laqmaroq bo'lishi kerak demoqchi emasmiz. Aksincha, ayol kishi o'ta aqlli, zukko va hushyor bo'lishi lozim. Faqat bu jihatlarini qog'ozga o'rab, juftiga sezdirmay, hayotga tatbiq etishni bilsa bas. Olam guliston. Birovlarning oldida tortishadigan ayollar. Erkak kishi nohaq bo'lsa-da, birovlarning oldida xotini aybdordek hamisha bosh egib turishini istaydi. Lekin aksariyat xonimlar buning teskarisini qilishga urinadi. Bunday lahzalarda o'ta zukko ayollargina sabr bilan til tishlab turishni o'zining burchi deb biladi va eri bilan yolg'iz qolganda buning alamini ikki hissa chiqarib olishni ham do'ndiradi. Ajablanarlisi, boshqalarning oldida g'olib bo'lgan erkakka ayoli bilan yolg'iz qolgandagi mag'lubiyat chivin chaqqanchalik ham ta'sir etmaydi. Sababi u boshqalarning oldida allaqachon eru sherligini isbotlab qo'yganlar. Bundan keyingi vaziyat ular uchun muhim emas. Ya'ni juftining javrashi sariq chaqalik ahamiyat kasb etmaydi. Qaytanga jahl otiga mingan ojizasidan uzr so'rab qo'yishni mardlik belgisi deb biladi. Eriga yoqishni istagan ayol hamisha mag'lubiyatga tayyor bo'lishi va qilmagan aybi uchun ham gap eshitishni hazm qila olishi kerak. O'ziga va boshqalarga e'tiborsiz ayollar
Bu jihat erkak kishining qonini qaynatadigan sabablardan biri desak xato bo'lmaydi. Chunki erkak kishi hamisha ko'zi bilan sevadi va uning uchun nigohi bilan ko'rgan jihatlar muhim. Ayolning qalbi, pazandaligi, bolajonligi ular uchun ikkinchi daraja. Uyga kirishi bilan yal-yal yashnab turgan ayolini ko'rganda, kun bo'yi yelkasini ezib turgan tashvishlar go'yo eshik ortida qolib ketgandek tuyuladi. Yaxshiyam shunday xotinim bor degan xayolning o'ziyoq ularning kayfiyatini ko'tarib yuboradi. Chunki o'ziga qarab yuradigan ayollar erining nazarida unga va yaqinlariga har doim e'tiborda. Shu o'rinda ayollarga bir gapni eslatib o'tmoqchimiz. Juftiga yoqishni istagan ayol eng birinchi navbatda uning ota-onasiga e'tiborli bo'lishi, bayramlarda sovg'a salom berishni unutmasligi kerak. Chunki erkaklarga yoqishning sirli kaliti uning yaqinlariga ham e'tiborli bo'lishdadir. Oilaviy baxtga erishishning yana ming bir usuli mavjud bo'lsa ajab emas. Shunday ekan, ayollar 41 makrni faqat ezgulik yo'lida ishlatishni odat qilsalar, nur ustiga nur bo'lar edi. Buni qunt bilan o'zlashtirgan ayolgagina haqiqiy baxt nasib etishi va u keksaygan chog'ida ham sevimli ayol bo'lib qolishi aniq.